Dabdala, yo'qoldi hafsala. So'zlaring safsata, yana bir masala. Asabim o'ynamagin, asalim asti. Balki sevaman hamon, o'zimda ham bor gumon. Ne bilaman, jonim, san mani. Sof muhabbatimiz aytqani. Aldama, go'zal, san yana mani. Qop-qora ko'zlaring mani aldadi. Слышь, qalay bo'lyapti endi mansiz? Baxtlimisan или baxtsiz? Topildimi yo qidiruvdami? Sovchi yubordimi yo yubormadimi? Hazil ko'rdim mahallangga kirib kelayotgan korteji. To'rtta Gelik, bitta Rolls, оформление yorvoration. Tushib kelyapti kuyov uchli tufli по стандарту. Костюм shimi, nimadir, розовый галстук. Alam balo qo'lda buketi bilan yana. Soxta kulgan, pudralangan bashara. Yonga taralgan soch, tepasi telpe. Ado yo'l beringlar deb katta bo'lgan erkak. Претензия нету, jahl qilayotganim yo'q. Hayronman, ota onang shuni ko'rdimi sanga ravo? Во, походу, o'qigan, tayinli ishi bor. Tegi maslakrat, brilliant, million, milliard, billiard o'ynab kelgan. Через день va nihoyat свобода. Maxluq o'ylayapti sohib jamolga. Baxtli bo'linglar, все ништяк, до свидания. Я очень рад, поздравляю. Taqdirga xursandman, отвечаю. Manzilini ayting manga, onajonim. Qayerdan topaman sizdagi ayolni? Nahotki o'sha gaplar rost bo'lsa? Eng zo'rlariga uylandi bizani otalar. Manzilini ayting manga, onajonim. Qayerdan topaman sizdagi ayolni? Nahotki o'sha gaplar rost bo'lsa? Eng go'zalini olib ketdi bizani otalar. Слышь, брат, achinarli holat. Uchrashuvga chiqdim, qarindoshlar topgan variant. Qiziqib ko'rilgan gandam komdan. Xarakteristikaga ko'ra eng yaxshi xulq atvor unda. Gap so'zi yo'q, конечно, вид i ham o'zini скромно. Makiyaj tonnala, botoks, qiyshayib qolgan formada. Manikyur, sumkaga под цвет идеальный. Suv o'tkazarkanmish, самый главный. O'qiyman, keyin ishlayman, домашний qulmasman. O'zim o'zim eplayman, yordamga muhtoj emasman. Siz rozi bo'lsangiz, man roziroqman hozircha. Okey, tanishganimdan xursandman. Давай, девочка, пока. Manzilini ayting manga, onajonim. Qayerdan topaman sizdagi ayolni? Nahotki o'sha gaplar rost bo'lsa? Eng zo'rlariga uylandi bizani otalar. Manzilini ayting manga, onajonim. Qayerdan topaman sizdagi ayolni? Nahotki o'sha gaplar rost bo'lsa? Eng go'zalini olib ketdi bizani otalar. Да не, давай теперь немного посерьезней. 100% bor aniq, та самая достойная. Farzandlarimga munosib bo'ladigan ona. Man sani topaman, где бы ты ни была. Man bilan bo'lasan, baxtlisan, manga ishon. Mani gaplarim вторичка emas, mani gaplarim высший сорт. Стань достойной женщиной, достойного мужчины. Мы преодолеем преграды и будем с тобой на вершине. Senda bor o'sha or nomus, hayoyi bor. Go'zal visol va eng muhimi, senda bor iymon. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, man sanga erishaman. Но ничто меня не остановит, я сам все всегда решаю. Baxtli bo'lamiz, aytaman yana bir bor. Qo'lingni ber menga, faqat san menga ishon. Baxtli bo'lamiz, aytaman yana bir bor. Qo'lingni ber menga, faqat menga ishon. Ana endi duo qiling mani, onajonim. Va nihoyat topdim sizdagi ayolni. Qo'sha qarib kechiramiz go'zal hayotni. Bu super kelinchak xizmatingizga tayyor. Ana endi duo qiling mani, onajonim. Va nihoyat topdim sizdagi ayolni. Qo'sha qarib kechiramiz go'zal hayotni. Bu super kelinchak xizmatingizga tayyor.